To'xtaydi, Shit. Boshlandi. Men qarab tur. Shit. Boshlandimi? Avvalo shit aytishing kerakda, tilakni. O'rtoqlar, tishina. Endi Allohga shukur. Mana shu bugun Allohga ming shukur, bugun 2025 24, 24 tekamizda o'tiribmiz ekan. Allohga ming shukur, o'rtoqlar bilan bir nima yo'q, hamma o'rtoqmiz endi. O'shaning uchun shu kunlarga yetkazsin Allohga. Hamma to'ylarga yetsin. Nima deyapti, niyatga yetsin. Rahimjon, sizga mana to'ylar o'tkazdingiz, nevalar hammasi o'tdi. Allohim bundan keyin ham shu 90 100da bo'lsa ham mana shu Rasul qori yonimizda tursin. O'tirib, ben muhtojlanmay, o'shaning uchun Allohimga qarshi deyman. Bergan Nozimat shukur. Nimaki Alloh shu bermasa, bo'lsa yeyolmaymiz, ha? To'g'ri? Hammani Alloh bergan nimasi. O'sha bundan keyin Allohimga shukur, yaxshi o'tiraylik. Mana shu kunlarda tukun dastonda qachon bo'lsa ham nima qilaylik. Ammo yomon gap og'zimizdan chiqmasin. Bunda nimaga? Qarang. Kelin, yo to'xta, yo yo to'xta. Ramja, men gapiryapman. Vallalloh. Bundan keyin kelinlarga ham, nevaralarga ham yomon gap og'zidan chiqmasin, do'stim. To'g'ri gapda? Shirin so'z qo'ygan. Shirin so'z qo'y. Faqat Bu aytaman. dunyo g'animat. G'animat dunyo. Ramja. Inshaalloh. Allohimga shu bergani shukur. Beadad shukur. O'sha mana to'y qildik, Rustam bilan qizim bilan teng, qoli nimalar hammasi aytganimki, shu bergani shukur deyman. Nimaki yetkazib otilganimda qilyapman, do'stim. Tushundingmi? Allohga nima qilyapman. O'shaning uchun hammalaringga salomat tilayman. Yaxshi kunlar tilayman. Qachon bo'lsa ham o'rtoqlar bilan, bular o'g'illar bilan, qizlar, nevaralar bilan hammasi o'rtaga bo'lsa, to'kis o'tirishdi. Hammasi har doim deya qolamanda, hamga shu. Endi gapiring endi mana siz. Damkon bor, res bor, o'sha kuni mana mo'lizlar o'tdi, boshqa qildi. Uncha muncha gapingizga biz quloq sololmadik, mehmonlar bilan bo'lib, boshqa bo'lib. To'g'ri. Siz xizmatda bo'ldingiz, biz mehmonlar bilan bo'ldik. Mana bitta Mehmonlar. Mana bunaqangi chiroyli ukalarimiz, Sharifjon o'rtoqlarim kelgandi. Yaxshi kutib oldi bilmaymiz-u, lekin o'zi aytdi. Rahimjon o'rtoq, hamma joyga qo'yib qo'yganmiz, kirdik, mehmon oldik, osh Zo'r, hammasi zo'r. yedik, osh yedik dedi, rahmat dedi. Lekin dasturxoningizga rahmat dedi. Rahmat. Katta rahmat. Ha? Ma'qulmi? Albatta. Lekin biz ham muncha haligi nima deydi, mana qishlog'ida Rahimjon shu mutaxassis bo'lsa, ro'zg'or tirikchilik qilyapti. Biz ham shu orqali tirikchilik qilyapti Sharif og'a. Albatta. Ma'qulmi? Joning sog' bo'lsin. Nima qilaylik, nima? Bolangizni boshi- Nima qilaylik? Rahimjon, Nima qilay? bunga qara. Nimalar? Rahimjon. Jang ketmonda nima qilaylik? Sog' bo'lsin. Bu cho'l Berganiga shukur. Allohni o'zi Ey! barakasini bersin shu bolalarga. cho'li maliklarda 30 yil yashab kelib turib, endi shunaqa Oy. nima qilaylik? Kurashga katta bo'ldik biz maktabda. Oy. O'shaning uchun Rahmat, shular tan joni sog'. Voy, aynan bo'pti. Tan bo'lsin. Mana agar mana shu to'y ma'rakamizda kimki xafa bo'lib ketgan bo'lsa, lekin jangin xalqiga uzr. Obusxon, Ya o'zi mana siz dasturxonchisiz. Hammasi shirin. Biz aytilgan, aytilmagan, lekin hammasi aytganmiz. Obusxon, Bo'ldi bu gap. biz lekin hammani aytganmiz. Lekin Rahimjon, mana shu farzandimiz baxt saodatini bersin Yo'q, yo'q, iloyim. Quloq sol, quloq sol, quloq sol. Quloq sol. Ana bola ekan endi. Gapiring, gapiring. Biz mana shu qishloqda jangin xalqiga mana Razjon o'g'lim mana shu hamma texnikani shug'ullanyapti, ha? Mo'yn almashtiryapti, boshlarni qilib beryapti, uyimizni qilyapti.